Moskvadan Toshkentga, Toshkentdan Moskvaga avtobus kerak bo'lsa, albatta ko'rib turgan raqamlaringizga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Ishonchli va sifatli. Sizlarga Shuhrat Musayev tavsiya etadi. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Shuhrat Musayev. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, sizlar bilan men Islombek Murodov. Avvalambor assalomu alaykum, Serqiyosh o'lkamning nurli insonlari, sizlar bilan O'zbekiston ilm kanali administratori Doston. Kimlardir tanidingiz, kimlardir tanimaysiz. Men ko'pincha sizni dovishingiz orqali tanishdim. Ya'ni asosiy salomlashishingiz orqali tanishdim. Chunki men o'zim birinchi marta eshitganimni man boshqacha ko'rganman. Bunaqa neordinarniy hammalarga o'xshagan emas. Xullas, bugungi temamizda razbor bo'ladi, o'rtoqlar. Shu ikkita youtuberlarni, ya'ni blogerlarni razbor qilamiz. Men keluvga, bu endi o'zi Toshkentli. Buni sen Toshkentga. Men mehmonman, mehmon hurmat qilamiz. Hurmat qilib savol javob qilamiz, gaplashamiz. Endi biz Toshkentdamiz. Toshkentda. Mana oldim. Kim boshqa gaplashamiz. Xullas, asosiy mavzu masalan YouTube'ga kirib, o'zingizlar mana o'zingizga qanaqa maqsad qo'ygansiz? Maqsadingiz bu YouTube'da o'zi o'tirib ishlab, endi ko'pchilik misol kirib gapiradi-ku, boshqa ish topsang bo'lmaydi, boshqa ish qil, bekorchimisan degan gap-so'zlarga qanaqa qaraysizlar? Maqsad, YouTube'dan maqsad nima? Mana asosiy maqsadim bosh qiziqish bo'lgan foniga qarab turib, nima deydilar, kasal bo'lib qo'yaman. Kasal bo'lib qo'yaman. Kasal bo'lib qo'yaman. Shu videolarni ko'rib, keyin mana bu qilib ko'rgan keyin mana bloger bo'lgan psixikaga yo'q qilib, videoga qilib ketib qo'yganim. Nu, boshiga o'zim chiqishga yo'lganmanda, uyali yurib, keyin oxiri bora deb chiqib qo'yganman keyin, asosda bo'lgan keyin. Shaxsan shu menda pulman ana u nima deydilar boshqa joydan pul top erkak ko'rishib ishlaydigan ularga endi bizaga hali salgina sivilizatsiya sal kechroq yetib kelmoqda sababi Amerika davlatlarida o'sha yo'llarda bu kasb hunar safiga hisobiga o'tib yurgan jurnalistika aktyorlikda bu ham bir kasb blogerlik o'zi endi bizaga ozgina hali bor sizchi men o'z yoshlikdan rejissyorski kino klip boshqa narsalarga qiziqish bo'lgan montajda o'tirib ishlab aniq qilingan hali endi o'zimga yoqadigan darajada ishlayapman yokida qanaqadir anaqa fonlar deyolmayman endi xudo xohlasa mana endi boshlab sekin ishlayapmiz odamlarni gapiga yokida mana shunaqa bekorchimisan deydiganga keladigan bo'lsa hammani endi o'zini dunyoqarashi bor bilasizlarku o'zingiz kimdir tushunadi kimdir tushunmaydida bu narsa bular aytganlaridek bu ham kak hozir endi O'zbekistonga endi kirib kelyapti bu kelajakda уже bu gap savolni berishmasa ham kerak уже ko'payib boradi уже talab ham kuchayib boradi hozircha shu o'zingizchi man maqsad pul ishlash pul ishlash pul ishlash erkak degan bo'ldi bo'lsa hammasi kerak pul uchun kirgansan yo'q man hozir boshida lekin bilmaganman pul ishlash mumkinligini bilmaganman boshida o'zi bundoq olib qarasangiz hech qaysi bo'lgan endi hozirga chiqib o'tganlar ya'ni danniy men уже aka poddeshka qilib deydigan уже biladi что youtubedan pul ishlasa bo'ladi bir xil eng qizig'i borku bir xili borda okey man короче 70% подписчик yig'dimda qachondan pul ishlasam bo'ladi 70%. Yo'ki okey nechta podписчик yig'gandan keyin pul ishlasam bo'ladi dedi qanaqa u kami 20 ming 30 mingda qilish kerak shu ba'zigina tomir turishi uchun to'g'risida bularni gapi boyagi misol o'zimni savolimga yana o'zim javob beribman yo'q pul ishlamaydi emas
پلوشی دیگه نیم بار کیم دور شرم است کیم دور به هر خل وضعیه لیکن بیت بزده برانو اوز به ایچی دیگه مزده گر بار که ایپلزین تنگیدی خود دشونه که گر منم چه باشقه چسته بومیده اصلا اصلا منم چه سیکن بزده من چه یوتیوب هم برکه تلویدیمیه گوخشم برخانه قدر اوزونه بر اوجه که چکرده لیکن من دارم برسیست سیزیم منیم همه را بر اوزونه اوزو بیارش مخلیسه با بله پر پیس چکل آرامز کم همه در مصار 30 می 40 می 70 می 80 می درو شنن 15 دیگر را فایز مصار یومان کرسون بزنه خوکنه روز خلال قوات لیم بیان بر پلوس آدم را من مصار سلگی هم تیلی فون کلیب که روز درد نیترده باش قدر پرابلیم هست نیترده این در بون ارسال من چون چونو بیچ چونو هنچه بارده هنچه بار من هنچه بومزه هم بر 2-3 یل بار شتو بیشت رواجون آله وجه به خانواده و اولویی چکارشی می‌کنم. سلولی می‌له بیان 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 یوتیوب تا اون ترال $500,000 پول تو پرده یو عادت می‌له. $500,000 تو پنجانه و نه تو ماست. ماست چه دیتور ایده پلنتی. خامنه خاطر مقصد پیا و نمبر. لیکن ما آتش چیست نیتام؟ ادامه مقصدیم کنکه. توریول نم و نتوریول نم شونو سنی هم حساب که آلش کرده البته هر بیت بلوگر چکر گپ را کن گپن یه چی کرده فکر رش کرده نمه دوار پن ما قوی آتی دوارم کم دور من نسال منه سیزگه یعنی بیت سوال چکر سیزه نسال شیر بیزی گپ را شده نم اکسین که چوی گمی سال بیر گمی سال دیچه از ده سیده ها دار چوشتایی دوار شونو که یک ایچو گمی سال روز چه این نکات روسیه گفتم روسیه هم میمند جن روسیه آرناش تر اتر میمند وابشه شیوا شیوا مثلا نسیکه توی روسیه بیت برناس فکر برمان ده اکسنت من از گفت شکی اخیش کش حرکت میام سبب اکسنت خبر خاطر ملت از قدرت افودات بولاد من مثلا تور گوشتن جایی دو اش افودات قدرتی نیست یا خود تور شخصی که ایت پولا من فکرم من این هر دو روتا میشه دنیا کارش بود من اش اکسنت فرزند لرن میکردم که فرزند لرن نمیل لرن یک گذاشته کرد من اش اکسنت من شیوان خامه مثلا ادبی دلده گپ نداریم میشه این ادبی دلده آما آما وی یعنی که آما وی تیوی تیوی دینه که من اون جایی دو گپش میکنم اب و بلوگ بیشتر بلوگ ده فکرم میانیه بو ادم اوزن مثلا دنیا بلوگیلریه دنیا مشهور بلوگیلریه کمچیلی اوزن اوزن گپش اکسین کردن گپر بطوره من چقدر حرکت کنیم من کنون گیگان چه حرکت کنم من اکسین دنیا اوزگر تلوست کرده یعنی سر اوزیزه کات تولو روز کنم روزی کاستن دستگی یعنی کاستی که گپش کنم روز اوشه تلو میانه اوشه تلو ادم نگه آمده گیچ کاست من یه مثال سگیم زمین تاشگلی بود من از چون من یه کوب مثال کرده ده شیرین تو ولی اینکه شیده بودن از وقت وقت شیده بودن از این توت روسیه یا مسکو یا چون چی بیرو روس در گیره میمیگن لکن توش کی نگیر روس در گیره میمیگن سیر نزد من چرا گیره میمیگن روس در اساس نشود نمادیلا توش کی نگیر کنده مسکو روسیه از چین در کنیس ویرده هم میزیم دیگر لات گپ نشیم توی نشیم گیم روزه لکن روس لبنان نمادیلا روس روسلیم اون چهار کیم، لکن بیرد جدیم کیو روسلی گام رسید که روس روسی زبان لات جدیم کیو نه بود دست نام توش کیم روش نه اغلبش رو گام پلیس مقصد بود بو گام آبشکشتن هم بود که خویل بزیگ اونا گام لانه کرگیو بزیگ شیوه می تو گله آدابی گام پلیو ارتاله کیم بیا خم هت گام بود سه هر دویم گام پلی گام بود یکی گور است نه پرانه می بویش شیوه از یک خانه داره بسون است بود یکی چی دار من شیوان یک ماست. یو گونه شیواست. یو گونه شیواست. یو کویو که ویدیوس یک ماست. اولم با بیاید کرد نمی با. مقصد پروسته کرد برنامه سوکر یو برنامه ها قرار داد چکید. اولم با گذشته گپس بیرون شدی که اولم با من شیوان اکسنت مثلا بیام یک پارس لکی کرد. من لاتیلی کرد. لاتیلی کرد. که چیلی مثلا من شیوان بخور شیوان سی تورت کنم چون بخور نه نتوجه چیه یک شاید. اون شیواست. کبچلیک چی کنم سر دوری مسال چی نخواهم کرد کارم این مرا که اوج اینگاه دو دیده بود ایشک دیر بود پیت دو اوج اونو کرد اصلا بود نبود لیکن بار خراب تر اومدی گفت دیدی مدت نمی‌آمد چون اما ایش بیت دیگه کرد خوزه ایش بیت دیگه کرد
Endi aksent, aksentim bilan gapiraman, lekin o'zbek tilida gapiraman. O'zbek bo'lib turib, O'zbekistonni, endi o'zbek millatini ichidagi nima bo'limlar bo'lingan-da, har bir narsa bo'lim-bo'limga bo'lingan. Mana shu bu qaysidir jihatdan ustunroq o'zini aksentini ustunroq tutadi. Bu o'zi absolyutni ularni yo dunyo qarashi noto'g'ri yoki men ularga boshqa ko'z bilan qarayman. To'g'risi shunaqangi insonlardan nima deydilar, shiva aksent ajratadiganlardan juda nafratlanaman. Ko'pincha menga eng qiziqarli narsa masalan, Xorazmga borsam, Xorazmliklarning aksenti bilan gapirish. Buxoroga borsam, ularga bo'lgan men o'z hurmatimni ko'rsataman. Ko'pchilik masalan, bir ikkita vodiy shivasiga videoroliklarimni orasida gapirib o'tganman. Sen vodiy shivasini ustidan kulibsan deydi. Qanday bo'lib, bu hurmatni ko'rsatyapman. Men ularning shevasi gapiraman. Men voqeadan o'tirib, vodiy shevasi gapiraman. Avvalroq bu mana ruslarda yo'q shu narsa. Yo'q. Ruslar bilan masalan gapirsa, ular assalomu alaykum deysa, bizga tabarot xursand bo'lamiz, to'g'rimi? Har bir odam o'zining ichidan xursand bo'lib ketadi. Rus mana tilini gapiryapti. Ular aksenti gapirsa, bilmayman, ustundan kulibsan deydi, bir nima deydi. Endi tushuncha har xil, hammada tushuncha har xil. Qani, sizga savol. Mana endi hammani o'rtasida baribir hammamizda bitta podpischini misol sizga ham menda bor, meniki sizda bor. Hammada bir-birini podpischilar bo'ladi-yu. Endi orada bir xil payt gaplashtirgan misol, gapirgan gaplardan aytadi. Ne O'zbekiston ins doston uyatsiz temalarda hikoyalar aytadi. Yoki qo'lni hikoyalar deydimi? Shunaqa narsalar aytadi. Nega buni sababi nima? Birinchidan, okey, mana qarang, ochib aytaman-da. Ochib aytaman masalan. Porno hikoyalar aytadi deyishadi-yu, nu porno aytdi, misol uchun, uyatsiz tema bo'lib, uyatsiz joylarni aytilmaydi, prosta mana shunaqa zo'rlab qo'ygan, mana shunaqa gapirilishi mumkin, aytdi faqatgina nom bilan kartinkaga mana shunaqa uyatsizroq tema beraman. Nimagaki, mana kak men blogerni yoki mana shunaqa narsani kak sotuvchi deb bilaman-da. Masalan, bozorda nima ko'proq ketsa, misol uchun, qaysi bo'lmaydi, deydi yoki nima ko'proq ketsa, o'sha narsani ko'proq sochishga harakat qilaman. Bu narsani olib qarasam noto'g'ri ham. O'zi siz aytganingizdek, siz xuddi ana nima tushunmagan sizga yirtuv ishtonni, butun ishtonni ko'rsatasiz-da boshida. Zo'r jinsi bor, olinglar-da, kirsangiz butun yirtuv ishton turgan bo'ladi. Shunaqa bo'ladi-da. Tipa, misol uchun nom uyatsiz bo'lgan bilan ichiga kirgan bilan baribir uyatsiz narsa eshita olmaydi. Faqatgina bo'lgan voqealar shunaqa narsa bo'ladi. Endi nimaga bir xil aytadi hikoya nima? Bekorchimiz, ha, hikoya erta deydi, hozir ertakchamaki. Endi men yo'q, unaqa baribir, unaqa gap so'zni, uni o'z statistikaga qarasangiz, 1000 ta odamdan, 2000 ta odamdan, yo 500 ta odamdan bitta adashi chiqib turadi. Ya'ni ko'pincha bor-ku, ko'pincha men ko'rganman, o'zimni kommentariyalarimni ham sezamanda. Misol bitta 2 ta odam mana bitta 1000 ta kommentariya deb tursa, ikkitasi chiqib oladi, sher. Uda ham shomolga qarab shiqilarganlar bor ko'sha yerda bo'lsa. Shunaqa. U ham notor endi baribir mamlaka narsa deb o'ylayman, har bitta bo'lgan o'zini auditoriyasi bo'ladi, ya'ni o'zini muxlislari bo'ladi. Kimdir kimlarga misol yoqmaganmiz, kirib ko'rish shart emas. Ya'ni demak, kimdirga dostonni qo'yotgan o'sha videolarni qo'yotgan hikoyalar yoqadi, o'sha ko'p bo'ldi. Nabizatini uni bu uchun unaqasan deyish yoki kirib islomni gapira shunisini yo'q olib mana buni krest deyish, bu krest emas, bu qilich. Bir narsa aytdi, avvalambor bu shunaqangi nom qo'ymasa, masalan ko'p kanalga bir ikkita videoroliklar ko'rganman Do'stonbekda ham, yaxshi demadi videoroliklar bo'lda, nomiga agar shunaqangi effekt bermasa, odamlar o'zi ham ko'rmaydi. Endi bir bitta odam vaqtini qotib o'tirib, montaj qilib, kompyuter tanlab, o'shani ovoz yozib taqlagandan keyin unga promotor bo'lsa, qilgan mehnati achinadi. Shuning uchun ko'rinmaydi o'xlab. Avvalambor odamlarni mani fikrim uchun bloger sifatida emas, odamlar o'zlari turdi deb bilaman, shunaqa narsalarga o'zlari ko'p qiziqadi odamlar. Juda ham qiziqishi nima deydilar? Juda ham balanda, agar teshik qiz deb qo'ysa, qanaqangi trend bo'lib ketgan. Endi bunaqa ishlatilganda bunaqa qilish ham o'zi noto'g'ri narsa. Bilaman, nimaiki endi. Lekin bu bilsa, nima desa bo'ladi? Okey, ochib aytaman. Mana masalan, hikoyalarni chiqarishdan oldin boshqa prikolni prank rob ko'rganman, boshqa narsa qilib ko'rganman-da. Odamlarcha, ya'ni tushunmaydi, so'kadi-da. Prosmotram qanaqadir g'alati-da. Keyin bundoq bir nimadir bo'ldi, xullas, shunaqa chiqarsam yedi.
Znaš, trendlik će se pao. Druži, ovo gini vrsa. Kje srazu joj kjeta, zemlja, kutje ima jirnja. Ja, kje je to pavljeno. Hozir misol uchun yaxshi temada yoki qanaqadir odamlarga yoqadigan tema qotdim, nol, lekin oldim, tanilishidan oldim, misol uchun bekorchilikdan men haj yomonlar, men bir ikkita anaqa video chiqargandan keyin baribir unda odamlar o'sha eski anaqasi nima desa bo'ladi, o'zi tanilish uchun qilinmagan, o'zini kimligini ko'rsatib qilgan deb o'ylayman, o'shandan o'sha yomon ko'rib atvet bozdek bo'lib ketib, urushib anaqa bo'lib ketib qolgan. O'ziga ham aytganman, misol uchun tanilishingizdan oldin video olgan, misol uchun tanilishingizdan, odamlarga tanilishingizdan oldin video olishingizdan maqsad nima bo'lganda, tanilganingizdan keyin qanaqa maqsad video olishingizdan desam, o'shanda qanaqadir neordinarni javob bergan ham. Nima ko'rdim uni? Ha, prenoy efir bo'lgan. Xullas, u kelishilmagan. Distitilni hozir misol uchun obshini qilib turaman, gaplashib turaman, qanaqa savollarni baribir aniq bo'lib qolsa gaplashib turaman. Rasm olib kelsa nima deysizmi? Ya, endi u misol uchun manda ham videosi turibdimi, turmayaptimi, hozir esimda ham yo'q. Baribir haqiqat. Bilgan yaxshi bo'lyapti. Bunisini tushundim. Sizcha hayp uchun necha marta atvet qilgansiz? Ha, hayp uchun hech qachon atvet qilmagan. Atlet masalasiga to'g'ri, birinchi atletim hayp uchun bo'lgan. U kelishilgandi. Yosh bitta bloger edi, keyin YouTube'ga tashlab ketdi. O'sha u menga birinchi qilgan, keyin men unga abratda qilganman. U просто ради прикол odamlar kamerasini ko'tarish uchun bo'lgan. А қолган ҳаммаси YouTube-ga ҳозир тўрси видео кириб кўрмайманда. Чтоб кўрсам, биламан, ҳа, ўзим ҳайттирдан келиб чиқиб, ответ ёзишим мумкин. Ответ ёзмайман деб қасам ичирсам, шу видеони кўрсам, жаҳлим чиқиб ответ қўраман. Камерани ёқ, ўзимиз кечқирин кўчга туриб бўлсин, гапирib ораманда. Ўша учун гохда масалан шунақа ҳолатлар бўлган. Ярим кечалар туриб видео ёзаман, видео кўриётиб телефондан тураманда, видео ёзаманда. Кейин видео жазганда кейин одам жеңил тортан гапир бўлади. Эп эле қой чиқмади. Да, да, камерага кетиман деди. Задар, ҳаммас туш камерага гапирам. Битта савол бор, де, маша Атвет Бозлиев билан видеолари фақатгина ўзбек блогерларида борми ё бошқа? Йўқ, йўқ. Бу русларда ҳам бор, французларда ҳам, американларда ҳам, қазоқларда ҳам, Lekin eng mani fikrimcha kuzatganmanda, endi ruslardan keyingi o'rinda atvetni toza qiladigan bizamiz. Chunki biza nima deydilar, aniq fakt keltirib bergan bloger. Shunaqangi majbur boshqa endi ular millatlar aytmayman, chunki o'yinga atakam bo'lib ketadi. Onasidan suyukinadan bir-biriga atvetga boshqa narsa bo'lib, biz ham masalan suyukinish bo'lmaydi atvetimizda. Informatsiya mana shunaqa yo'qligini keltirib isbotlab beriladi. Shuhrat Muzayev. Bu nima deydilar, odamni masalan xato ish qilgan bo'lsa, millatlardagi degan bo'lsa, bu atvet qilish to'g'ri narsa. Rostdan xalqni millatlardagi degan bo'lsa, yoki odamlar aldayotgan bo'lsa, bu atvet qilish to'g'ri narsa. Lekin boshqa o'xshar. Ha, prostadagi lekin xalq uchun masalan, endi to'g'ri, mana yo'lingizga aytamiz, mana shu tema ochilgandan keyin ochkalardan keyin orqadan boshlagan bir ikkita mayda endi boshlaganda hech bo'lmasa oldin 4ta 5ta video chiqorgin, keyin atvet yozgin degin keladi. Bir ikkitasi chiqadida, man sanga deydi Telegramda yozdim, san menga javob yozmading, video chiqorib aytadi. Не только u tupoy emas, u просто dunyo qarashi to'r, yoki bo'lmasa yoshligi eshik qisib qolgan, yoki qo'llab tushib ketib qolgan ular. Просто yo lotareyaga chiqadi ular bloger. Lotareyaga chiqib просто qaraydir ular. Va davlana bilyapti, bir nuruvchi qa, hech bo'lmasa odamlar hech qiziqarli video chiqarib berdi. Qat'iyat. Hech bo'lmasa bir foydali video chiqarib berdi. Chiqarmasdan turib atletni boshlaydi.
Yani o adviyede özü otsa var ya o şey diyen. Bruno. Ha, Bruno. Mesela siz adviyet bulursunuz. Yo, sizge koşular diyor, sizge aslında adviyet duruyor, sizge karşı olur mu, onge koşuyorlar. Aa, o nasıl yapsın, ne var? Yukudar insan, yana o insan, degim gülendi. Şöyle diyor, o çiçeği tamam. Özün, özün yana kuruyor, özün boş kalıp da hediye top, diyen o da en güzel olsun. YouTube'da bize bitenlerse doğru, kısırıp koyanlarsa, içkin hediye kılıç için kıdırmıyor. Hareket. Hama demiyor mu? Köpçülük ile o ideya kılıçı hareket demiyordu. Yok ki burada rakski vlogerden buna bir ideya ola, özbekçe bir yoldular, bok koku ola. Yok ki ben mesela bir tanesi atfet yazıyordu, üç anlaştığında harp düşler dedi. Ona sen sadece hareket kılıyor. Bıla bak, vlogerle köyler de olsun. Neman, neman var istiyordu bu uşak dedi. Kılar, o zaman bunun için boz dedi. Kızık yap kuruşak, neman, neman yaklaştı bunlar. Doğrusu, hiç bir mesela o zaman ideya kılgızıyla, yan gelik kılgızıyla, işte o kızıl mesela. Hama, mesela hozu şıkırat Musa yapılan Osman Barat diyor. YouTube'da görmemeydi. Bunu özü uçkuluyor musun? Ne yapmasın arkadaşlar? Ozi, ozi gidi gidi oynayıyor. Ama dakika ya özü daha bilmiyor musun? Ya ozi, Habib Brank Conor'dan ya bana atlet meselesi gibi ben bitti nerede sana kırgız. Ben kutlu benim Musa. Habib Brank Conor cenge çıkışıdan aldı kançı boyunu. Habib atlet Conor'u. Conor atlet kıldı Habib'ke. Habib Conor'u. Habib otası ki atlet koydu Conor. Atlet mi ya? Doğru. Doğru mu? Faktik ki atlet. Şu an çok atlet atletti. Yerleştirilir onları gap sözler. Hop. Kengi mesele. Bana İslamcan Kildiz Toşkengi. Maksat. Daha olası. Maksat şu yani projekle kılıp, ideyle kılıp, sanıklarını. Ben şu Özbekistan içindeki blogerle falan bölgeleşti. Ben sen yüzümüz bana operatörümüz vakit ödettiler. Art Prank kanalının admini. Musayev Hüksiyem, Siyonkege, Hama Rejistiyorski, Hama gibi. Ne var değil, şu nasıl staj bulu da, mesela blogerlik yiyen, ne var değil, trendler, kopya yürgen var, blogerler de, porno, bince. Şu Hama'nın, ne var değil, hareket kılıp, yani içe bir, ne var değil, kendi bozkışke, çıkışke, karaydı, kısarız, koşulsaydı. Yani Urgünlük o tarzı. Urgünlük, Özbek YouTube'da, mesela hareket kısaydı, Özbek YouTube'da, sadece Urgünlük kötersek, işte o mesela, bilaman, Musa'yı mesela hızlı bitti diye kısa, o şuhat Musa'yı bitti diye kısa, yani projek kısa, uşan klonları ehtemin çıkıp bulan. Yok boşqa bir blogerlar ya xishib deydiya qiladigan bo'lsa, uni klonlar. Uni klonlar asosida ko'payib-ko'payib ketyapti. Shtobi kimdir qadam tashlashi kerak. Qadam tashlash kerak, bizami. Qarsi bo'lsa xudo bo'lsa niya? Yo'q, o'zi bu mundoq qarasa, bu intervyudan ham maqsad o'zi mana ham misol ochuvchasiga aytaman, bu atlet bozli jonimga tegdi. Tan olaman. Zerkishda emas. Ochalgan bashara qolmadi-da, o'zi chumosdan bashara terisini ko'chirdim, ustidan go'shini oldim, skeletni tozaladim, skeletni yo'q ichida miyani ham chiqarib shuni olib qo'yib berdim. Bu yetar endi. Isbotlangan narsa qolmadi-da o'zi. Hammasi isbotlandim misol. Ochuvga. O'zi men isbotlangan narsaga javob qo'yolsam, keyin darsga kirsam. Xullas, atlet bozning to'xtatib, maqsad yaxshi videolar chiqarib, yaxshi bir qanaqa proyektlar qilib mashina sani ommaga chiqarish, undan tashqari kinolarni xohlasa, ya'ni kichkina qisqa metrajli emas, kattalar ham, qisqa metrajli ham qilamiz-da. Aslida maqsad hozir katta kinolarga ham bo'yapti, chunki mana shuncha odam, shuncha bloger, hammasi bekorchi, pul ishlashyapti. Pul sarf qilishimiz kerak-ku payqa. Nima qilasizmi? Pul sarf qilish pul. Ha, qiladigan ishimiz yo'q-da, mana soat nechi bo'ldi? Soat 8 bo'lib qadam o'tiramiz. Qiladigan ish kechgacha o'tirib, mashinani video olib, soqqani qilib yurimiz. Ko'pchiliklar masalan aytadi, mana blogger bo'laman, qancha pul ishlayman deydi, yoki qancha foyda ko'raman deydi. Mana birinchi blogerlar blogerlik boshlik o'yinlar, 40 yillik o'yin, yoshlar deyman, chunki yosh kattalarmi? Avvalo YouTube'ga kirib kelmoqchi bo'lsalaringiz hech qachon harakat qilmanglar pul uchun deb. Birinchi nomingizni chiqaring. Karyeringiz bir o'z yo'nalishi uchun, ishda shunaqangi yo'nalish qiling. U o'zbek YouTube'da bo'lmas. Mayli, jamiyatda ruslarda o'ynang. Agar tilini tushunsangiz inglizlarda o'ynang. Arablarda xohlaganda olasizlar. O'zbek YouTube'ga bo'lmagan tema olib kiring deb ijod qiling, marhamat. Nima, bitta narsa ochiqcha aytaman, YouTube'da pul yo'q emas, katta pul bu.
İşləsəyiz, işləgən odan, məsələn, topar pul, hərəkətlik odan, heç bəsə külüqi bittik de video çıxırdı odan, pul topadır, hərəkətki barəkət. Fəqət ümumiyyən auditoriyi hovalış gələdir. Gələdir. Qusal 5-10 mində, 15 mindən mən əşləqə bormuşsan, aradan tortma mində, o nəsə ki. Demək, bu, ümumi qədə bəkdikəndə, blogerləyəm, az gənə bəsəyəm, mehnət qılər. Çünki mənə məşə öldürüşəm, mən bunda oyləb qərəsə mehnət. U yordan keldi, men yordan keldim, operator ishlayapti. Bu hammasi montaj qilinadi, olinadi. Megabayt rasxod qilib O'zbekiston tili bo'lib qilmaydi. Megabayt rasxod qilib uni YouTube'ga joylaydi, boshqa qiladi. Kim yo'qsa ko'radi, yoqmasa faqat onadan so'kmanadi. Ha. Onadan so'kmanadi. Mana shu narsaga aniqman bormi? Ne? Tushunmayman, onadan chiqib nega so'kishadi? Endi foydasi yo'q ekan, yo'qmi? Mən bu etdə yomon bittəsi çıxıb qoymayəndə. Onlardan çəkədikərlər törüsün. Yox, soqməməz, mənə erkeklə özü oturur, misal, özərə gəbləşir ki, Mursko rəzgə vurdu, samasa qoyur, misal, soqış bolədi, başqa bolədi. Ləkən, o mənə olduğu çıxıb odan, mənə də kəm itəri edəm, misal, neçə üstələ, o da nə oxuyur, başqa qalədi. Yox ki, vəqşə, turhimi deyəm nəmsin, deyəm. Şunaka. Uzun onası Lekin onasi yo'q odam, onani qadriga yetadi, menimcha ularni ona tug'magan, menimcha. O'zi zo'pakdan. Endi bularni haqorat qilmoqchi emasman, bitta narsa. Ona haqorat qilish kerak unaqa. Ular bizni haqorat qilganda ham indamay turamiz. Haqorat qilish kerak ularga. Yo'q. Yo'g'onlar deganda onasini. Kanal yopib o'chirgan vaqtda o'sha vaqtdan ham qilgandimda, bir ikkita videorolik qilganda, meni xohlaganimcha suyuk. Сүйткенді мәрің үшінен сүйкіп қойғанды. Просто тек сүйкен, қол сүйкенге мейті көрмеймін. Просто тек қанима бір-екті сөзін өрдемем, қашты сөзі бірінші сөзден бұшылады, ей саны деген сөз бөксан үші өкімен кетті өрім. Оны қалай ейті бұрам бермеймін, нөмә дейлі, бет қотып, бора-бора бет қотып кетті. Масалан, сізді бітті одан қар күн сүйкі өрсе, сіз психологический езілішіз мүмкін. Лекен сізді күніге миллионлар долларлар сүйкісе, бет қотып кетті. Я өзі мәш сокер дегенлер үшін, башқа үшін, о видеоларды кәпірілген, комментарияды yazылген, мәсәлән, бекорге, мысал үшін, һәр бітті видеоларды кәпасыға, комментариясыға телеграм мәзірі қойып кетемін, де, атида. Что бы кімдір, ану, бұрасыны, сізге мәлім үшін, білмәдім ұл, телеграмды, телеграмды өз, шы, зоқты, вай, яққа борсам, сәні, үшіләсам, Блин, монитор оркасты, телефон оркасты, хамы, ауызшы, хамы, мәс, ну, борш на каны. Борш, да. Сами турни боец, ты дырсы, раз. Аня, чудя, сэр, телефон беге, айна, сэр, брихте, өзбегілі теймазда видео чыпорган лақтан, көпчелік борама, сан, ёпкалама, адресин айтем. Тұх, бұлай, үш пойс адресин айтем, анда. Кеми? Еще у меня есть буки, моя швахка Борама, моя деда, тайор турманда, хатто ки, тёрсей, давай, не, может быть, ба, битизума, Шунчалик тайёр турман, хоз бир мошин битдиса деб, хато қурулдига, оружияга чорлик турманда. Шунчалик нервнинг ёзган комментарийлар, психиканга уруп қўйган, телефон қиламан. Сат 6:00 келиш керак, а, кечироқ, 6:00 келиш керак, кутоман, кутоман. Телефон қиламан. Қайрасан кейин, хоз бора. 3 ай, 10 минутга бора телефон. Қайрасан ки кимади? Эй, шунчалик кутганман, кеча вақт, оки, қоним қайнаб кутганман, комментарийлар учун ўша уруп Бүйсен, май өлдір бүйсен видеоге чықылмақ жүрдім. Каналын өпіліп кетсем, қанжамен тартып көлесен видео кеме, каналын өпіліп кетсем, үші ешті қымақ жүрген ма. Шүнчәлік сөйткен, кен оқыры кемеген әген, рас, ұлда еркей бөлмаса дедім, ұлда біла тортшиш, гәріпке жоу бір ом екен, одамлар біла ұжы тортшиш, 5 тон кеген. Е, кен қоқып көлесетіп көйдім, Hasan qalanlar har birimizdə ham bir tushunikon, məsələn sizdə ham tushunikon, yaxşı kirikon, deyə kuzatikon. Hamada bolar ki, dostlar. Məsələn, dostum bir deyən özünə yaxşı kirikon, hikayələrini yoxdur, bir işdə digan, məsələn, bu videoları qalanda kuzatıb ola digan, tonuşa bilər bu. İnşallah bol ekan, xudaya şükür bizə işlər yürüyürəmiz. Qolganiga qo'l siltab qo'yinamiz. Sizlar bor, sizlar bizni soha qilib yuraveramiz. Ochiqcha aytganda, keyin mana shu joyda bitta narsa aytar ekan, boy gapira olmadim, hikoya masalan chiqaraman. U o'zi maqsad nima desa bo'ladi, o'zimni ham jamlab zo'r hozirgi paytda yo'qotdi ham deya olmayman. Nu hozirgacha to'xtamayotganimning sababi so'kadagi boshqa narsa qoladi. Nu lekin kimlardan bor-da, masalan, nima uchun chiqaraman, haligacha nima uchun to'xtab qolmaganman. Bundoq qarasa o'zim ham jamlab hozir masalan qolmadim. Ochib aytaman, hikoya chiqarib,
yoki mashinaqa narsa qilib o'zingni yo'qotdi deb o'ylamayman. Yoki o'zingni jamlab, o'zingni yaxshi ko'rgan narsalar, masalan, siz video chiqarsangiz, bunda ko'rib, o'zingiz anaqa qilsangiz kerak-ku. Oldin bo'lardi, hozirda ham unaqa jamlab narsa qilishim. Nuriga o'shanda ham chiqarishimni sababi kimlardir masalan, mana shu bo'lgan voqealarni, hikoyalarni, mana shunaqa botgan narsalarni eshitib, dunyo qarashi oshadi, yoki qanaqadir foydasi tiyadi. Ano yo'q, rostdan serozlashmasin uchun sal pal endi qilib yurman. Endi ochib aytadigan bo'lsam, tasmotir uchun ham baribir bo'ladi. Ikkinchi gap. Yo'lki baribir endi tasmotir uchun deb 100% tasmotir uchun ham qilmayotganim, jahl misol uchun ko'p. So'kib yoki de uyatsiz mashinaga narsa chiqarsam, baribir o'zbekimiz, musulmonmiz, azizlar. 1% bo'lsa ham vijdon bor-da, ya'ni qiynalar misol uchun. O'shanda mashinada kak odamlar praktikasi oshyapti-yu, kimlargadir foydasi tegyapti-yu, Telegramdan yozishyapti, kimlardir cho'mayapti-yu deb o'sha narsalar uchun ham hozirgacha chiqarib turaman. Ko'plar endi mana sizga ham yozishibdi, bularga ham yozishgan, даже ko'pchiligiga ham yozishganda, mana kanalni короче yopish kerak, mana qilish kerak, mana qilish kerak, rasmiy. Hozir endi mushka kanal yopilgan blogerlar yetibdi. Kanalni yopilib chiqqan o'zi. Nima deylar, yitirib turgan hech kim o'ylamaydiki, что oddiy mana misol просто nuldan borku, любой odam o'zingiz uchun nuldan hech kimdan yordam so'ramasdan bitta kanal ochib, 1000 ta podpischik, ya'ni 1000 ta obunachi yig'ib ko'ringlar. 1000 ta odam qanday kirishdingiz? Yo'q, 1000 ta odam просто yig'ib ko'rsin, harakat qilib ko'rsin, shuna qancha vaqtli ketadi, qancha harakat qilishadi, qancha tema qidirishadi, qancha topib uni joylashtirishadi. Bu oson emas. Endi bu narsaga ham ba'zi tushunadiganlar bor, ba'zi tushunmaydiganlar bor. Ha, biz bu videoni ko'rmasdan so'kadiganlar bo'ladi. Na, o'zlar zvezd yasolding, zvezda biz. Boshqa odamlar yo'q. Rustam Rahmonov bilan intervyu bo'ldi-ku. Rustam Rahmonov bilan intervyu bo'lganda, endi mana anaqa kommentariy, men o'qiyman, inson, men o'qiyman, lib o'qiydi. Kommentariy o'qimanda odam intervyu olishga odam qurib qoldimi deb yozibdi. Yoki boshqa anun ham interesni bo'lmasa kirib nima bor? Salohasi oddiy eshigidek qilib yozib qo'yishgan. Turibdi. Rustam Rahmonov Shuhrat Musayevdan intervyu oldi. Deb yozib qo'ygan. Yoqmasa nima qiladi kirib? Ko'rish bo'lganmi? Ozga shu yerda bitta narsa iltimos qilaman. Ularchilar agar nafratlanayotgan bo'lsalar, shunchalik bir nima deylar. Iltimos zaharlar sochmanglar. Agar uylaringizda muammo bo'ladigan bo'lsa, ki ayollar erlarsaga xafa qilgan bo'lsa, bu yerdagi blogerlar, o'zbek blogerlar aybdor emas. Keyin xotinlaringiz erkaklarga gapim, agar xotinlaringiz agar sizlar xohlagan narsa qilib berolmayotgan bo'lsa, ovqat yaxshi qilmayotgan bo'lsa, biz aybdor. Hamma zaharlar kelib, kommentariyaga biz esa tushunmaymanda, video boshqa tema, boshqa narsalar bo'lyapti. Bu yerda bitta odam nervis qilib gapirib, kommentariyaga kirsin. Kim nimalar gapiradi? Zaharlarga, o'zgina hech bo'lmasa bir madaniyat kuchat qilib Ya, Nuriga ani nima bo'ladi chiqargandan keyin kommentariyada buni ani Moskva ovoz borligi uchun dizlayk ana qilinglar. Даже mandan ham yomon ko'radi. Yo, o'zi men statistikani ko'rsangiz bor-ku, menda eng ko'p misol dizlayk bo'lgan videoyimda 81 edi. 81% like, 19 dizlayk. Shuni ani zavod to'g'risidagida o'tdi xotinlarni baqir chaqira balobatdagi dizlayk qo'shganlar menga emas. Hatta 100%, 91, 94, 96, 95, mesela. Yani 10% sürekli misal, o da bana yaman konusu, 90% misal, kolla kuvvetli. Bu, bana ki YouTube'de normal. Normal. Eğer 50-50 bu benimle, ben size daha sesli olacağım. Korkan edersin. Korkan edersin tabi. Hani, kamera ortası getirip alıp, Terminator Go dersi, bir numara edip, tuvalette oturup, video kaladık yandı, bir yandı koyayım.
Gabiga sam doktor. Gabiga sam doktor. Uči nam manja pištu. Uči nam manja pištu. Kullas, mašala, bu proste, az gile, nasre ni kut arış, ikir çikirle, yani, vodken, mašala. Dardını iştili, umnat aşkara, bu, bize yapırlı otken yapırlı, vodken, bakana, mojol olanı, yani bize ki kumra otlanan toşlanı sırrı çıkar verdi. Yani kim özgü kanat kulosu çıkar gen bolsa avala bak bu uzuyla uçuyor. Kullas temanı tohtat uramızı videoya uzu bir kino bulup gitti. Önce mini serial bulup. Kullas ortalı bilin avala bak dostum Rahmet, İslam Bey Rahmet, Şukurat Rahmet, Şukurat Rahmet, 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 Selamlar Şukurat Musayfı'da koşuyucu hayır dostlar. Sağ salamat bölüyor. Mayra sağ bölüyor. Kim bir tane sen özür etip o tip etti. Eğer videomuzda da kanalda yapmaya gerek yok. Madara program bozu. Bunlarda jazz okuyup anlaşıyor. Uşak yap. Uşak yap. Ağzı uşak yap. Kullas bir saat mi kanca program bozu yap. Şunca videomuz. Az yine bu sen bir kork etme yap. Ben bir kodarsı yolda şu videomuzu da geçiyorum. Ama bizim dardımızı etip bakan. Yani tutar mı video? Hayır, sağ olun. Yani konuşurum çağırsam. Sen hep geçtik mi videoda? Ödüm de diyorlar böyle.